Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun men juda muhim mavzuni tushuntirib beraman. Pensiya islohoti va har bir kishiga minimal pensiya 6 million so'm bo'ladimi degan savol. Bu mavzu faqat bugun pensiya olayotgan ota-onalarimizga emas, hozir ishlayotgan yoshlarga, tadbirkorlarga, chet elda mehnat qilayotgan fuqarolarga, uy bekalariga, norasmiy ishlayotganlarga, xullas hammaga tegishli. Chunki pensiya masalasi ertaga emas, bugundan boshlanadi. Men bugun sizga shov-shuvli gaplarni emas, masalaning ichki mexanizmini sodda tilda tushuntiraman. Bunday islohot nimani anglatadi? 6 million so'mlik minimal pensiya degani amalda qanday ishlaydi? Kim yutadi, kim ehtiyot bo'lishi kerak? Qaysi hujjatlar muhim? Qanday xatolar pensiyangizni kamaytirib yuborishi mumkin? Video oxirigacha ko'ring. Chunki eng muhim amaliy maslahatlarni oxirida aytaman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling. Like bosing. Chunki bu ma'lumot sizga ham, yaqinlaringizga ham pul va vaqt tejab beradi. Avval pensiya tizimi qanday ishlaganini oddiy qilib tushuntiraman. Ko'pchilikning tasavvurida pensiya degani yoshim yetdi, davlat menga pul beradi degan narsa. Aslida esa pensiya bir nechta omilga bog'liq bo'ladi. Ish staji, rasmiy daromad, to'langan ijtimoiy to'lovlar, mehnat daftarchasidagi yozuvlar, arxiv ma'lumotlari, imtiyozli davrlar, nogironlik yoki boquvchisini yo'qotganlik holatlari. Ya'ni siz ideal ishlagan bo'lsangiz ham, agar ish joyingiz rasmiy bo'lmagan bo'lsa yoki hujjatlar saqlanmagan bo'lsa, pensiya hisoblashda muammo chiqishi mumkin. Ilgari juda ko'p odamlar aynan shu muammoga duch kelgan. Odam real hayotda ishlagan, oilasini boqqan, soliq to'lagan yoki hech bo'lmasa korxonada ishlagan, lekin hujjatda tasdiq topilmagan. Natijada pensiya miqdori kutilganidan past chiqqan. Yana bir muammo shuki, minimal pensiya ko'p hollarda yashash xarajatlariga yetmaydi. Dorilar, kommunal to'lovlar, oziq-ovqat, kiyim-kechak, transport, nabiralarga yordam, tibbiy ko'riklar, bularning hammasi pensiya yoshidagi inson uchun doimiy xarajat. Endi minimal pensiya 6 million so'm degan go'ya nimani anglatishi mumkin? Bu degani davlat eng past pensiya miqdorini shunday darajaga olib chiqadiki, inson kamida asosiy ehtiyojlarni qoplay olsin. Lekin bu yerda bitta juda muhim nuqta bor. Bunday o'zgarish shunchaki hamma ertadan 6 million oladi degani bo'lib qolmasligi mumkin. Islohotning shakliga qarab, bu summa bazaviy kafolat sifatida ma'lum stajga ega bo'lganlar uchun, daromadi past pensionerlar uchun yoki bosqichma-bosqich joriy etiladigan tartib sifatida belgilanishi mumkin. Men buni alohida ta'kidlayman. Pensiya islohotida eng muhim savol miqdor qancha emas, balki kimga, qaysi shart bilan, qaysi manba hisobidan, qachondan boshlab va qanday hujjat asosida degan savollardir. Agar shu savollarga javob bermasak, odamlar noto'g'ri umid qiladi. Ayrimlar esa o'z huquqidan foydalanmay qoladi. Keling, endi 6 million so'mlik minimal pensiya g'oyasini hayotiy misollar bilan ko'rib chiqamiz. Birinchi holat, fuqaro 35 yil rasmiy ishlagan, mehnat daftarchasi bor, ish haqi rasmiy bo'lgan, arxiv hujjatlari saqlangan. Bunday odam odatda pensiya tizimida nisbatan himoyalangan bo'ladi. Agar minimal pensiya 6 million so'm qilib belgilansa, uning hisoblangan pensiyasi 10 million 200 ming so'm chiqsa, davlat qo'shimcha mexanizm orqali uni 6 millionga yetkazishi mumkin. Bu holatda odamning staji, hujjati va rasmiy daromadi borligi unga yordam beradi. Ikkinchi holat, odam 30 yil ishlagan, lekin shuning 15 yili bozorda, qurilishda, mavsumiy ishlarda og'zaki kelishuv asosida o'tgan. Ya'ni real mehnat bor, lekin rasmiy dalil kam. Pensiya yoshiga yetganda u men butun umr ishladim deydi. Bu to'g'ri, lekin pensiya organi hujjat so'raydi. Agar hujjatda faqat 15 yil staj ko'rinsa, pensiya ham shunga qarab hisoblanadi. Minimal pensiya 6 million bo'lsa ham islohot qoidalarida kamida falon yil rasmiy staj bo'lishi kerak degan shart bo'lsa, bu inson to'liq kafolatdan foydalana olmasligi mumkin. Shuning uchun men doim aytaman, ishning o'zi yetarli emas. Uni tasdiqlaydigan hujjat ham kerak. Uchinchi holat, ayol kishi ko'p yillar uy bekasi bo'lgan, bolalarni tarbiyalagan, oilani boshqargan, lekin rasmiy ish staji kam. Biz hayotiy tomondan qarasak, bu ham mehnat, katta mehnat. Ammo pensiya tizimi odatda hujjatlashtirilgan mehnatga qaraydi. Ayrim davrlar, masalan, bola parvarishi bilan bog'liq imtiyozli davrlar stajga qo'shilishi mumkin, lekin ularning ham tartibi va chegarasi bo'ladi. Agar minimal pensiya 6 million bo'lsa, uy bekalari uchun alohida ijtimoiy kafolat bo'ladimi yoki umumiy staj talabi saqlanadimi? Mana shu masala juda muhim. Shuning uchun bunday fuqarolar hozirdanoq o'z stajini tekshirtirishi, bola tug'ilganlik guvohnomalari, nikoh hujjatlari
avvalgi ish joylari haqidagi ma'lumotlarni yig'ishi kerak. 4-holat chet elda ishlayotgan fuqarolar. Masalan, bir kishi 10 yil Rossiyada, Turkiyada yoki Qozog'istonda ishlagan. U o'yiga yaxshi daromad topgan, oilasiga pul yuborgan, lekin O'zbekistonda rasmiy ijtimoiy to'lov qilmagan. Pensiya yoshiga kelganda savol tug'iladi. Bu yillar pensiya stajiga kiradimi? Agar ikki davlat o'rtasida ijtimoiy ta'minot bo'yicha kelishuv bo'lsa, ayrim davlat hisobga olinishi mumkin. Agar bunday asos bo'lmasa yoki hujjatlar noto'g'ri bo'lsa, muammo chiqadi. Shu sababli chet elda ishlayotganlar men pul topyapman, keyin pensiya o'zi bo'ladi deb o'ylamasligi kerak. Chet eldagi mehnat shartnomasi, to'langan badallar, yashash va ishlash ruxsatnomalari, soliq ma'lumotlari saqlanishi kerak. 5-holat. Yakka tartibdagi tadbirkor yoki o'zini o'zi band qilgan fuqaro. Hozir ko'pchilik taksida ishlaydi, ustachilik qiladi, tikuvchilik qiladi, onlayn savdo qiladi, xizmat ko'rsatadi. Daromad bor. Lekin pensiya uchun to'lovlar tartibli bo'lmasa, kelajakda staj masalasi og'riqli bo'ladi. Minimal pensiya 6 million bo'lishi mumkin, lekin bu kafolatdan foydalanish uchun tizim sizni ko'rishi kerak. Tizim sizni qanday ko'radi? Ro'yxatdan o'tganingiz, to'lov qilganingiz elektron bazadan ma'lumot borligi orqali. Shuning uchun norasmiy ishlash bugun qulay ko'rinsa ham, ertaga pensiya hisobida sizga zarar bo'lishi mumkin. Endi kim xavotir olishi kerak? Kim nisbatan xotirjam bo'lishi mumkin? Xavotir olish kerak bo'lganlar, rasmiy staji kam bo'lganlar, hujjatlari yo'qolganlar, korxonasi yopilib ketganlar, mehnat daftarchasida xatolik borlar, familiyasi o'zgargan. Lekin tasdiqlovchi hujjatlarni tayyorlamaganlar, chet elda norasmiy ishlaganlar, soliq va ijtimoiy to'lov qilmasdan faoliyat yuritganlar, nisbatan xotirjam bo'lish mumkin bo'lganlar esa rasmiy ishlagan. Elektron mehnat tarixi to'g'ri yuritilgan, ish haqi konvertda emas, bank va hisobot orqali o'tgan, arxiv ma'lumotlari bor fuqarolardir. Lekin men ularga ham umuman tashvish qilmang demayman. Chunki pensiya masalasida bitta kichik xato ham hisob-kitobga ta'sir qilishi mumkin. Bu yerda yana bir muhim iqtisodiy masala bor. Agar minimal pensiya 6 million so'm bo'lsa, davlat byudjetiga yuklama oshadi. Bu mablag' qayerdan keladi? Soliqlardan, ijtimoiy jamg'armalardan, iqtisodiy o'sishdan, norasmiy iqtisodiyotni rasmiylashtirishdan, byudjet xarajatlarini qayta taqsimlashdan. Demak, islohot faqat pensionerlarga pul berish emas, balki butun iqtisodiyotdagi tartibni kuchaytirish demakdir. Ko'proq odam rasmiy ishlasa, ko'proq daromad hisobga kirsa, pensiya tizimi barqarorroq bo'ladi. Aks holda bugun va'da berilgan summa ertaga inflyatsiya sabab qiymatini yo'qotishi mumkin. Masalan, 6 million so'm bugun ma'lum xarid quvvatiga ega, lekin narxlar oshsa, bu pulning real qiymati pasayadi. Shuning uchun minimal pensiya faqat raqam sifatida emas, yashash minimumi, inflyatsiya, oziq-ovqat savati, tibbiyot xarajatlari bilan bog'lab indeksatsiya qilinishi kerak. Agar pensiya bir marta oshirilib, keyin yillar davomida o'zgarmasa, odamlar yana qiyin ahvolga tushadi. Haqiqiy islohot degani pensiyani muntazam va adolatli qayta ko'rib chiqish tizimidir. Endi istisnolar. Yashirin tuzoqlar va ko'pchilik e'tibor bermaydigan nozik jihatlarni tushuntiraman. Birinchi tuzoq minimal pensiya va o'rtacha pensiyani aralashtirish. Minimal pensiya eng past kafolat bo'lishi mumkin. O'rtacha pensiya esa barcha pensionerlar oladigan summalarning umumiy hisobidan chiqadi ekan. Kimdir 6 million olishi, kimdir 8 million, kimdir 3 milliondan 6 millionga yetkazilishi mumkin. Shuning uchun rasmiy hujjatda aynan qaysi tushuncha ishlatilayotganiga qarash kerak. Ikkinchi tuzoq har bir kishiga degan ibora. Odamlar buni ba'zan mamlakatdagi har bir fuqaroga 6 million beriladi deb tushunadi. Aslida pensiya yoshiga yetgan, belgilangan shartlarga mos kelgan, pensiya tayinlangan yoki ijtimoiy nafaqa oluvchi toifalarga nisbatan alohida qoidalar bo'lishi mumkin. Masalan, mehnat pensiyasi, yoshga doir pensiya, nogironlik pensiyasi, bo'g'uvchisini yo'qotganlik pensiyasi va ijtimoiy nafaqa bir xil narsa emas. Ularning manbasi, sharti va hisoblash usuli farq qiladi. Uchinchi nozik jihat, ish staji bilan sug'urta staji farqi. Odam men ishlaganman deydi. Lekin pensiya tizimi qachon, qayerda, qaysi asosda to'lov bo'lganmi deb so'raydi. Ayrim davrlar ish staji sifatida ko'riladi. Ayrim davrlar esa faqat hujjat bo'lsa hisobga olinadi. Eski yillardagi Sovet davri korxonalari, kolxozlar, zavodlar, fermer xo'jaliklari, qo'shma korxonalar bo'yicha arxiv ma'lumotlarni topish qiyin bo'lishi mumkin. Shuning uchun pensiya yoshiga bir oy qolganda emas, kamida 2-3 yil oldin tayyorgarlik ko'rish kerak. 4-tuzoq mehnat daftarchasidagi xatolar.
Familiya bir joyda Karimova, boshqa joyda Karimova. Tug'ilgan sana noto'g'ri, buyruq raqami yo'q, muhr noaniq, lavozim yozilmagan. Ishga kirgan va ishdan chiqqan sanalar mos kelmaydi. Bularning hammasi pensiya hisobida savol tug'diradi. Oddiy odam uchun bu mayda ko'rinadi, lekin huquqiy hujjatda mayda xato bo'lmaydi. Men ko'p holatda ko'rganman. Odamning 5-6 yillik staji aynan bitta muhr yoki arxiv ma'lumoti yo'qligi sabab vaqtincha hisobga olinmay qolgan. 5-nozik jihat ish haqi miqdori. Pensiya hisoblashda faqat staj emas, daromad ham ahamiyatli bo'lishi mumkin. Agar odam realda 5 million olgan, lekin rasmiy hujjatda 1 million ko'rsatilgan bo'lsa, kelajakda pensiya past hisoblanadi. Konvertdagi ish haqi bugun qo'lga ko'proq puldek ko'rinadi, lekin ertaga pensiyangizdan uradi. Shuning uchun men ish beruvchilarni ham, xodimlarni ham ogohlantiraman. Rasmiy daromadni kamaytirib ko'rsatish ijtimoiy himoyani zaiflashtiradi. 6-nozik jihat pensiya yoshiga yetgan, lekin ishlashda davom etayotganlar. Minimal pensiya oshsa, ishlayotgan pensionerlar uchun tartib qanday bo'ladi? Ularning pensiyasi to'liq indeksatsiya qilinadimi? Qayta hisob-kitob bo'ladimi? Qo'shimcha ishlagan yillari inobatga olinadimi? Bu savollar juda muhim. Chunki ko'plab pensionerlar pensiya yetmagani uchun ishlashga majbur. Agar tizim adolatli bo'lsa, odam pensiyaga chiqqandan keyin ham rasmiy ishlasa to'langan badallar kelajakdagi hisob-kitobda aks etishi kerak. 7-nozik jihat. Bank kartasi, ishonchirma va firibgarlik. Pensiya miqdori oshsa, afsuski, firibgarlar ham faollashadi. Pensiyangizni 6 millionga chiqarib beramiz. Hujjatlaringizni tezlashtiramiz. Kod keldi, ayting. Bank kartangizni tasdiqlang degan qo'ng'iroqlar ko'payishi mumkin. Hech qachon SMS kodni bermang. Bank karta ma'lumotlarini begonalarga aytmang. Hujjatni noma'lum odamga topshirmang. Pensiya masalasi faqat rasmiy organlar. Davlat xizmatlari markazi, pensiya jamg'armasi, MyTalk.uz kabi rasmiy kanallar orqali hal qilinishi kerak. 8-nozik jihat hududlar bo'yicha xarajatlar farqi. Toshkentda yashash xarajati bir xil, viloyat markazida boshqa. Qishloqda yana boshqa bo'lishi mumkin. 6 million so'm ayrim joyda nisbatan yaxshi yordam bo'lsa, ayrim joyda dorilar va ijara xarajatlariga zo'rg'a yetishi mumkin. Shu sababli ijtimoiy siyosatda faqat bitta raqam emas, manzilli yordam. Tibbiy sug'urta, kommunal kompensatsiya, arzon dori-darmon tizimi ham muhim. Endi eng muhim qismiga o'tamiz. Siz hozir nima qilishingiz kerak? Birinchi qadam, o'z mehnat stajingizni tekshiring. Agar siz pensiya yoshiga yaqin bo'lsangiz, mahalliy pensiya bo'limiga yoki davlat xizmatlari markaziga murojaat qilib, sizning elektron bazadagi ma'lumotlaringiz qanday ko'rinayotganini aniqlang. Agar MyBKK.uz orqali xizmat mavjud bo'lsa, shaxsiy kabinetingizdan mehnat tarixingizni tekshiring. Ish joylaringiz to'liq ko'rsatilganmi? Yillar tushib qolmaganmi? Familiya va sana to'g'rimi? Shularni ko'ring. Ikkinchi qadam, hujjatlarni oldindan yig'ing. Sizga pasport yoki ID karta, mehnat daftarchasi, diplom, harbiy xizmatga oid hujjat, bola tug'ilganlik guvohnomalari, nikoh yoki familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjatlar, avvalgi ish joylaridan ma'lumotnomalar. Arxiv javoblari kerak bo'lishi mumkin. Agar korxona yopilgan bo'lsa, uning hujjatlari qaysi arxivga topshirilganini aniqlang. Buni kechiktirmang, chunki arxivdan javob olish vaqt talab qiladi. 3-qadam, rasmiy daromadingizni tekshiring. Hozir ishlayotgan bo'lsangiz, ish beruvchidan mehnat shartnomangiz rasmiy tuzilganini, ish haqi to'liq ko'rsatilayotganini, tegishli soliqlar va badallar o'z vaqtida to'lanayotganini so'rang. Bu savolni berishdan uyalmang. Bu sizning huquqingiz. Bugun 500 ming so'm ko'proq konvert olish ertaga pensiyada bir necha million so'm yo'qotishga olib kelishi mumkin. 4-qadam. O'zini o'zi band qilganlar va tadbirkorlar rasmiy maqomini tartibga keltirsin. Agar siz taksi haydasangiz, uyda tikuvchilik qilsangiz, ustachilik, sartaroshlik, onlayn savdo yoki boshqa xizmat bilan shug'ullansangiz, qaysi tartibda ro'yxatdan o'tish sizga mosligini aniqlang. Soliq ilovasi, davlat xizmatlari yoki soliq organi orqali maslahat oling. Maqsad faqat bunga soliq emas, kelajakdagi pensiya huquqingizni ham shakllantirish. 5-qadam. Chet elda ishlayotganlar hujjatlarini saqlasin. Mehnat shartnomasi, ish beruvchi ma'lumotnomasi, ruxsatnoma, patent, soliq to'lovi, bank orqali o'tgan maosh, sug'urta badallari bo'yicha hujjatlar yo'qolmasin. Agar imkon bo'lsa, O'zbekistonda pensiya staji uchun ixtiyoriy to'lov qilish tartibi bor yo'qligini rasmiy manbadan so'rang. Eng katta xato 10-15 yil chet elda ishlab, keyin qo'lda hech qanday hujjatsiz qaytish. 6-qadam.
pensiya tayinlanganda hisob kitobini tekshiring. Sizga pensiya miqdori chiqarilganda qaysi yillar stajga kiritilgan, qaysi davrlar kiritilmagan, qanday daromadlar hisobga olingan, qanday qo'shimcha yoki ustamalar berilganini so'rashga haqqingiz bor. Agar rozi bo'lmasangiz, yozma ravishda tushuntirish so'rang. Og'zaki gap bilan cheklanib qolmang. Yozma javob bo'lsa, keyin yuqori tashkilotga yoki sudga murojaat qilish imkoniyati bo'ladi. 7-qadam, ariza yozishni biling. Agar stajingiz tushib qolgan bo'lsa, falon yildan falon yilgacha ishlagan davrimni pensiya stajiga qo'shib berishingizni so'rayman deb yozing va dalil hujjatlarni ilova qiling. Agar arxiv ma'lumoti kerak bo'lsa, arxivga mening falon korxonada ishlaganimni tasdiqlovchi buyruq, shaxsiy varaqa, ish haqi qaydnomasi yoki boshqa hujjatlar bo'yicha ma'lumot berishingizni so'rayman deb murojaat qiling. Arizada ism, familiya, tug'ilgan sana, ishlagan taxminiy yillar, korxona nomi, lavozim, aloqa raqami aniq bo'lsin. 8-qadam, ota-onangizning hujjatlarini ham tekshiring. Ko'pincha keksalarimiz bolam baribir shu pensiyani olyapman-ku deb yuraveradi. Lekin ular qo'shimcha ustama, qayta hisob kitob, stajni tiklash, nogironlik guruhi, parvarish nafaqasi yoki boshqa ijtimoiy yordamga haqli bo'lishi mumkin. Siz farzand sifatida ularning hujjatlarini tartibga solib bersangiz, oilaning oylik daromadi sezilarli oshishi mumkin. 9-qadam, faqat rasmiy xabarlarni kuzating. Pensiya bo'yicha har qanday katta o'zgarish qonun, prezident farmoni, hukumat qarori yoki vakolatli organ izohi orqali kuchga kiradi. Telegramdagi noma'lum kanallar, audio xabarlar, tanishim aytdi degan gaplar asosida qaror qilmang. Men tavsiya qilaman, pensiya jamg'armasi, Adliya vazirligi, Maydon ko'p o'z soliq organlari va hukumatning rasmiy sahifalarini kuzating. 10-qadam, agar huquqingiz buzilsa, jim turmang. Avval mahalliy pensiya bo'limiga yozma murojaat qiling. Keyin yuqori turuvchi organga, adliya organlariga, xalq qabulxonalariga yoki sudga murojaat qilish mumkin. Hamma hujjatlarning nusxasini saqlang. Ariza topshirgan sanani, ro'yxat raqamini, javob muddatini yozib boring. Pensiya masalasida tartib va sabr juda muhim. Demak, minimal pensiya 6 million so'm degan g'oya odamlar uchun katta umid beradi. Lekin bu umid real foydaga aylanishi uchun shartlar, hujjatlar, staj, rasmiy daromad va davlatning moliyaviy mexanizmi aniq bo'lishi kerak. Men ekspert sifatida sizga eng muhim narsani aytaman. Pensiyangizni faqat davlat qaroriga bog'lab qo'ymang. O'zingiz ham bugundan tayyorgarlik ko'ring. Rasmiy ishlang, hujjatlarni saqlang, stajni tekshiring, ota-onangizga yordam bering. Firibgarlardan ehtiyot bo'ling. Agar bu islohot to'g'ri joriy qilinsa, keksalarimizning hayot sifati yaxshilanadi. Oilalardagi moliyaviy bosim kamayadi. Odamlar rasmiy ishlashga ko'proq qiziqadi. Ammo agar hujjatlar tartibsiz bo'lsa, ko'pchilik o'z haqqini to'liq ola olmay qolishi mumkin. Shuning uchun bugungi videoni yaqinlaringizga yuboring. Izohlarda yozing. Sizningcha minimal pensiya 6 million so'm bo'lishi kerakmi? Bu summa bugungi hayot xarajatlariga yetadimi? Siz yoki ota-onangiz pensiya hisobida qanday muammoga duch kelgansiz? Fikringiz boshqalarga ham foydali bo'lishi mumkin. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Men keyingi videolarda pensiya stajini tiklash, arxivdan hujjat olish va pensiyani qayta hisoblatish bo'yicha yanada aniq ko'rsatmalar beraman.